Qanaqa yangiliklar bor ekan? A, anu kimning uyi? U rostdan ham kimniki? Yur, ketdik, borib ko'ramiz. Xo'p, ketdik. Yur, ketdik, borib ko'ramiz. Mana men keldim, keling. Kim bu? Kim bor? Nima, sizlar kimsizlar? Biz ham mana shu yerda yashaydigan bo'lmishmiz. Qani yuringlarchi uyimni ko'r, uylarni ko'rsanglar. Voy, ichiga kirmayman, sasib yotibdi. Nima, eshikmi bu? Ha? Molga qo'yiladigan, molxonaga qo'yiladigan eshik-ku. A, mana mol deganimga molxona. Mol boqasizlarmi? Ha. O'zinglarni boqasi ekanlar-da. Ha. Ha, mayli, sasivyapsizlar. Yonimga kelmanglar. Yaramas hali pushaymon bo'ladi, qarabdi. Kel, unga hazillashamiz. Xo'p, ketdik. Men birinchi boshlayman. Ha, unda. Boy aka. Ha, nima? Hech nima. Yana bitta hazillashsang, o'zingdan ko'r. Yana bitta hazillashsang, seni ham orqangni ikkiga ayiraman. Uyimizga kirmayman degandingiz, kirib yubordingiz. Ha, endi yuvinishimga to'g'ri keladi. Endi sen bor. Endi men hazillashaman, ketdim. Boy aka, boy aka, bitta xabar. Ha. Siz yaxshimisiz? Shuni bilmoqchi edim. Nima? Yo'qol. Voshchi. Ko'rdingmi, o'chirib yubordim. Mayli. Bo'ldi, ovqatimni yeb bo'ldim, ishimga ham ketish vaqti keldi. Ha, eshikni qulfladimmi? Bu tutmakingni ol. Menga o'q otamiz. Qulflabsan. Otdingmi? Sen? Hozir men o'qimni olib boray. Ha, mollar, molvachchalar, nima qilyapsizlar? Bomijni mollari. Men hozir o'qimni oldim. Ketdik. Ha, molvachchalar. Ey, bitta molni o'ldirib qo'ydim. Ay, nima bo'ldi? To'xta, bomij hidi chiqdi. Shular otib ketganlar. Yo'q, Ey, biz hech sizlar. nima qilmadik. O'z sizlar. Ha? Sizlar menga narsa otdinglarmi? Yo'q, biz hech nima qilmadik. Agar otgan bo'lsanglar, o'zingdan ko'ringlar. O'zinglardan ko'ringlar. Ha, molvachchalar. Ma ikki bomijni mollari. Bunaqa deb tashlama. Mollaringni ustidan kelaman. Nima qila olasan? Ketdim men, bo'ldi. Ha, mana ishdan ham qaytyapman. Juda ham ko'p ishlab yubordim. U mana ishdan ketyapti, boy, ketdik. Uyga bostirib beramiz. To'xta. Ketdik. Eshikni yop. Kelasin. Bo'ldi, o'zing yop. Ketdik. Ha, boy aka. Ey, yo'qol. Ey. Mayli, uzr. Bo'ldingizmi? Siz tashladingiz hamma yerni. Ey, mayli, kiringlar uyga. Kiringlar uyga. Nima bu? Tarvuz urug'lari kecha juda ham ko'p tarvuz yeb yuborganim, qani kelinglar. O'tiringlar. Sizlarga nima kerak? Ish kerak bizga. Ish kerak? Ha. Ha, mayli. Ish bor. Qanaqa ish? Qanaqa? Bankka chiqinglar. Hozir ertadan yoki hozirdan boshlaymiz. Men bu daraxtlarni chopasizlar. Bizlarga bolta bering. Mayli, hozir. Ha, aytgancha sizlarda qog'oz topilmaydimi? Hozir. Bumaga topilmaydimi? Yo'q. Ha, mayli. Men hozir beraman. Men senga Menga ham. Va turinglar. Turib turinglar. Chopmay turinglar. Ikking ham sen botni chopasan. Mana bu yerda chopasan. Sen mana shu taraf. Mana shu taraf chopasan. Bo'ldi, chopishni boshlayveringlar. Bo'mizlar. Boshlaymiz. Xo'p. Keyin sokkalaringni beraman. Mayli. Keyin qaytadan ekib qo'yinglar tushgan narsalarni. Xo'p. Tushmasachi? Tushmasa, ha, mayli. Menda tushmadi. Bizlarni chopikmi? Yo'q, ularni chopmanglar. Agar shu daraxtni urug'lari tushsa, ekib qo'yinglar. Xo'p. Men chopdim. Chopib sizga berikmi? Ha, daraxtlarni menga berasizlar. Men bo'ldim. Ha, bo'ldinglarmi? Ha. Chamdan Bo'ldi, bugunga yetadi. Daraxtni urug'lari tushgan. Daraxtni urug'lari tushgan bo'lsa, to'g'ri, unda mayli. Qani olib kelinglar. Men berdim sizga. Sen ber. Bo'lmish. Ikkinchi bo'lmish. Mana. Kamronbekmi kim? Kamronbek. Hozir sokkalaringni olib chiqaman. Xo'p. Yes, bizni sokkamizni beradi bobo. Mana ikking bolash bolasizlar. Общий 12 ming so'm bo'ladi. Yur ketdik, Kamron uyga kiramiz. Xo'p. Men och bo'lib ketdim. Men ham ovqat yeb olamiz. Mana uxlash vaqti ham keldi. Men ha, hali. Kelib olishib olamiz. Do'stlar, birinchi qism shulardan iborat edi. To'g'ri, dim ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Уже hali 7 minut bo'ldi. Meni uzr so'rayman sizlardan. Birinchi qism shulardan iborat edi. Ikkinchi qismni esa keyingi hafta Xudo xohlasa joylaymiz yoki mana shu videoga 10 ta like yig'ilsa, shu kunisi joylaymiz. Hammaga xayr. Xayr.